Mana. Mana. Pichoq keskandek kesib olyapti. Mana go'sht hech qanaqa titilib ketgani yo'q. Endi suvakka navbat. Bitta aka boltezda go'shtni ham kesib, suvakni chopib, keyin temirga urib ko'ring debdi. Sizlar videoga bitta laykni bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa biz sizlar aytganlarga qilyapmiz. Sizlar ham o'tiravermasdan hech yo'q laykni bosib qo'yinglar. Kamera yaqinroq olib keling. Mana go'sht, haqiqiy go'sht aka. Mana. Mana. Pichoq keskandek kesib olyapti. Mana go'sht hech qanaqa titilib ketgani yo'q. Endi suvakka navbat. Mana suvakni uzib yubordi. Mana. Endi navbat maqqa mana. Ovoziga nechi buni ovoziga. Mana miqni ham bukib tashladi. Mana boltaga xudo xohlasa hech narsa bo'lgani yo'q. Narxi 300 ming so'm. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatimiz bor. Kimi kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yetkazib beramiz. Jigar, obunani ham bosib keting endi shuncha qilgan mehnatimizga.